bismillahi rohmani rohim alhamdulillah vasalotu vasalam rasuluiloh sallollohu alayhi vassallam qurbonlik yaqinlashgandan keyin ko'p odamlarimizda savol paydo bo'lyapti shuni qisqartirib bir tushuntirishga harakat qilamiz inshaalloh ko'p telefonga savol kelyapti qurbonlik qilishlik sunnatu makkada uch mazhabda biz mazhabimizda vojib bo'lib hisoblanadi nimalardan qurbonlik qilinadi tuyadan yetti kishi sherik bo'lishi mumkin muzakkar manas erkak ayol tuyadan ya'ni buqadan yoki hunajindan ya'ni o'sha erkak şey, ayol deb tushunsak yaxshi bo'ladi qo'y qo'chqor yoki solih qo'ydan e, buqajin yetti kishi qo'ydan bir kishi e, nima qurbonlik e, qilishligi mumkin balog'atga yetgan inson zakotga nisobiga yetgan inson qurbonlik qiladi olloh subhanau taolo qur'oni karimda robbingiz uchun namozni o'qing va robbingiz uchun mahr degani so'ying degani o'sha qurbonlik qiling degani demak vaqti ham mana shu oyatda ma'lum bo'lyapti avval hayit namozini o'qiymiz so'ngra qurbonlik qilamiz bizni hanafiy mazhabimizda qurbonlik qilayotgan inson qo'yni sotib olayotgan vaqtda niyat qiladi qo'yni ayblari haqida gapiradigan bo'lsak juda judayam ko'p lekin qisqa qilib aytganda qo'y beayb kamchiliksiz bo'ladigan bo'lsa yaxshi bo'ladi endi qorni ishimagan bo'lishi kerak falon falon bir juda ko'p sabablar borda al muhim eng chiroyli qimmatbaho yaxshi kamchiliksiz bo'lgan qo'yni sotib olinsa yaxshi bo'ladi yetti kishi sherik bo'lib qilganimiz ma'qulmi yoki bir kishimi desa bir kishi tuya so'ysa bu afzal bo'lib hisoblanadi yetti kishi sherik bo'lib tuya so'ygandan ko'ra bir kishi qo'yni so'ygani afzal bo'lib hisoblanadi demak qurbonlik qilishlikni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qurbonlik qildilar sahobalar abu, abu bakir va umar tobiin ulamolar va butun ummat ijmo qilganki qodir inson qurbonlik qilishligi sunnat makkada va vojib bo'lib hisoblanadi qurbonlikni go'shti qanday tarqatilishligini inson o'zi biladi faqir va miskinlarga tarqatiladi ba'zan uch qismga bo'linsin degan so'zlar ham bor terilar yoki boshqalar ham ehson qiloiigan bo'lsa yaxshi bo'ladi bir oiladan bir kishi qurbonlik qilsa yaxshi ammo masalan o'sha oilada ikkita aka uka ikkalasi ham zakotga qodir bo'ladigan bo'lsa ikkalasi alohidadan qurbonlik qilishliklari ma'qul bo'lib hisoblanadi muqim inson qurbonlik qiladi musofir inson qurbonlik qilmaydi va bu qurbonlik sadaqalarni ichida eng afzali bo'lib hisoblanadi sadaqalarni ichida qurbonlik eng afzali bo'lib hisoblanadi alloh subhana va taolo o'zi tavfiq bersin hidoyat bersin qo'ylar bir yosh sigir yoki boshqasi ikki yosh tuya besh yoshdan qurbonlik qilinadi vallohu alam savoblar juda yam ko'p fazilatlar haqida ba'zi bir sahih ba'zi bir zaif hadislar rivoyat qilingan ekan savoblar juda ham ko'p alloh subhanava taolo o'zi qurbonligni savoblarini beradi omon bo'linglar salomat bo'linglar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh